Assalomu alaykum. Scooter Us kanalining muxlislari, hurmatli obunachilar. Hozirgi videomiz Marg'ilon shahar Langar asfalt yo'lidan olinyapti. Hurmatli obunachilar, bugungi sana 8-may. Hurmatli obunachilar, hozir videomizda bizda to'liq bo'lat to'lish, bunaqa variant kredit narsalar yo'q. Bizdagi faqat narx. Hozirgi narxlar xudo xolasa chiroyli narxlarda, skidkalar dastlabki bepul hollarda aytiladi. Akamiz hozir narxini chiqarib beradilar va skuterda abzor qilib beraman. Akam hozir narxlar bilmaydilar mana. Hurmatli obunachilar, hozirgi skuterimiz 1 tonnali. Buni oldi balon o'lchami 452 bo'ladi. Mana ko'rsangiz mumkin, 452. Orqasi qancha jindi kattaroq bo'lishi kerak. Bu vasat bilasiz, balon ham kattaroq, bu vasat 512. Buni abzor qilganman, eslangizda bo'lsa, balon kuchi 1.5 mvt, 60 volt. 60 volt 1.5 mvt, 58 amperdan 1 2 3 4 5 akkumulyator qo'ygan. 4 resol. 4 ta resollari bor. 2 ta amortizator, 2 ta ochib berishga amortizator. Mo'llar ochilib yopiladi, yo'llar taklanadi. Kompleksi bakovoy ayni zaryadniklari kilometrlari tezliklari ko'rsatadi. Keyin tabloda buzilgan narsa gaz pas hamyoqlar ko'rsatadi. 3 ta skorostlari bor. Mana oldiga yursa va zatli kirsa ovoz chiqaradi. Xo'p, mana o'tirganda odamga xalaqit qilmagan holatda mana ko'rsangiz mumkin qaranglar. Ayaqlar to'sadi, sovuq o'tkazadi. Xolasam hurmatli obunachilar, bunga unaqa ayna ham qo'ysa bo'ladi, o'zimizda unaqa aynalar qo'ysa bo'ladi, sotuvda bor. Bu narxini ayting. Mana hurmatli obunachilar, fanarni qaranglar, 2 ta LED oldida 4 ta fanar bor jami. Ana 1 tonnali bu skuterimiz. Necha pul chiqadi bu? 1 tonnali. Dastavkalari bilan. Dastavka yo'lchi raqami yo'q. Siz narxini chiqaravering, men aytaman. Xullas, dastavcha hurmatli obunachilar, Andijon, Namangan, Toshkent, Farg'ona, Qo'qon bepul. Hozir aytadigan narximiz ichida bepul. O'zimiz moshtaramiz o'zlariga chiroyli qilib yetkazib berishadi. Necha pul bu? 1500 dollar ichida dastavcha hamma joy Farg'ona yo'q, hamma yo'g'iga, keyin Toshkentgacha bepul. Hurmatli obunachilar, bu skuterimizga 3 oy servis bepul va 3 kun ichida bizdan brak chiqqan narxlarni alishtirib beramiz. Faqat bizdan ayib chiqsa. Keyin hurmatli obunachilar, tomimizdan aytib o'taylik, oyoq tomimizlari bu yerda ham tormozi bor, bu yerda ham tormozi bor, barda choylari bor. Og'irroq yuk oladigan bo'lsa, ayta skorosi bo'ladi. Agar Telegramdan zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, to'g'ri Telegram zakaz qilishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, muddatli to'lov bo'lsa ham magazinlarimiz bor, kelishaveradi. Keyin hurmatli obunachilar, bu necha kiloli? 500 kilolimi bu? 500 kiloli. Bu 500 kiloli. 500 kiloli. Motor kuchi. 2 ta resolli. 2 ta resolli. Motor kuchi 60 volt 1000 watt. Ne 60 volt 1000 watt. 1 tonnada bilgan bo'lsang, resol 4 ta edi, bunda 2 ta ekan. Keyin uni motori ham 1000 wattli ekan. Bu 500 kilolik xushamroq varianti. Buni akkumulyator, akkumulyator 1 ta, 2 ta, 3 ta. 4 ta, ne 5 ta ekan akkumulyator. 5 ta akkumulyator. 60 volt deyapti. Ha, 5 ta akkumulyator. Keyin ulardan ochaylik. Keyin hurmatli obunachilar, bu yangi partiya, yangi partiya men yoqqan tarafi. Bu 1 tonnadan bor, mo narsasi menga yoqdi, masalan. Kemometrimekka ochilar ekan bu. Ha, ochiladi, nariga ochiladi. Mo'lisi mo'lisi yoqdi menga. Va turklar bajarsa ham bo'lar ekan. Ruschada cho'zim bilmasan ekan sizlar qaray. Yangi, bu qaray ruschada. Kema tablolar ham o'ta uzunroq ishlangan. 1 tonnadacha yaqinroq ishlanadi. Ruschada keyin past edi 1 tonnali. Keyin mo'lisi ko'rsa metr ekan bunda. Hali narsa. Bu mana. Tablolar mana ko'rsatadi. Oldi orqa 3 ta skorostlari bor. Qulpda yurgizsa bo'ladi, qulplasa bo'ladi. Fanarlari bakovoy kompleksida bor, zaryadnisi bilan. Oldi fanari bunda bitta bo'lar ekan. Ikkita bo'lar ekan. Nagirda 4 ta edi. Buni balon diametrini aytib o'taylik. Xo'p, 412 ekan bu balon diametri. 500 kilo oli, hurmatli obunachilar. Bu narxi necha pul chiqadi? Mana mendan uzoq bor uni. Hurmatli obunachilar, Telegram kanalimiz ham bor. Telegram kanalimizga mana ostida tushuntirib o'tamiz. Lupaga mana Lupa kirdi Telegram kanalimiz yo'q. 220. Sku ter. U sizlarni chiqardi, hurmatli obunachilar mana. Shu kanal bizniki mana.
Skuter burada mı? Kısak kısak kısak. Zakas benim olsun sayılmadı. Şu adam bizimle kresler. Biz çeşit kırıp durup benim var. Zakas benim orası ile hormatlı olmuşlar. Oyun ya. Benim var zakas benim orası. Bak açın şunu. Hani. Bunun narkını çıkarayım. 20-220. Ve son geldi mi? Son geldi mi? Son geldi mi sana? Ha son geldi mi? Evet. 14 milyon ekan. 14 milyon. Dastlabki Bepul, Toshkent, Anjon, Buxoro, Namangan. Buxoro va. Adashib ketdim. Adashib ketdim. Ha bo'ldi, bo'ldi. Tushundim. Farg'ona, Farg'ona, Qo'qon, Namangan, Toshkentga Bepul. Bu necha xil oli? Bu ham bir xil, chunki ular bir. Bu ham bir xil ekan. Bir xil ekanasi. Uçuyorlar ya, bırakın. Bırakın. O Moğol'un sonu aşırı çok çişlendik. Bu nasıl bu? Bu ne çift kilo oluyor bu? Bir tonla. Ne yapayım bana? Bu dronuyla değil mi? Dronuyla değil mi? İşliyor değil mi? Bir tonla. Değil mi? Allah'a korkuyorlar. Ne? Bir tonda. Telefon pastakası yem var bunda. Telefon pastakası yem var. Telefon pastakası. Zaten beri ara. Üçte skorslar da, onun üçte skorslar. Üçte skor, o kadret neyisi var. Üçte skorslar var. Adbor müdür var, adbeni, tamı var. Tamı var mı ne? Tamı yem ben, temel. Temel. Bir yem benim için, zaten neyisi kanı bunu? Moğuşçudan? Metten çıkardım. O ben metten de. Sıra oluyor gibi. Tamam. Akınatını görelim. Yip. Bana. 60 volt. 52 amper eken bu formatla bu nasıl? Akınatı 52 diye. 52 amperli eken bu bana. Bana. Ben yok kalın için o bana. Uçun o bana mette. Mette benim ağzı su koysa yemek yok kutu olarak yansı da bu. Yani. Ayak tonuz. Mette skorusu mesela bir ton yüklesen. Bu bitti istelerin skorusu anca tezleştim. Bu mingel o yaşlılar. Hop üçte skorusları. Bu orta gizemlisi. Fanerli öpüm çatırları. Bu o zemin öpüm siyası. Onu geçe kapı alır. Fener. Bunu mertliği yok. Mertliği yok. Mertliği yok. Mertliği yok. Mertliği yok. Duvarını yıkatma işler ki. O nereye adı? O kırkat. O uzun kilom kası var. O kırkat. Bitti istemene. Vat. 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 Yaşlılar seni. Ne kadar kategori verdin? Zayet var ne? Şu kop kartırıp da bitte Ona yazdı. Ha gördüm ona. Ana 60 volt 1500 volt ana. Ha buldum. Tuttarı sor bunda ya. Amar zatır yok bu amar zatır. Ne koy vereceğimiz? Amar zatır koy verilir. Acaba ne zaman? Ancak ama çıralı işlenip tam. Ben şu yaktım. Akınatlarım kattı 52 amper. Bula endi to'xtang. Kilometrlarni aytib o'tadi, esingiz chiqsa. Kilometrlar, ha, bular hammasi shunaqa. 45 kilometrdan 90 kilometr yurgan, yukiga qarab. Ha, 45 kilometrdan 90 kilometrga yurar ekan. Bir xil. Nimaga bir xil salaring? Chunki bir tonnali akadi katta bo'lib, bir tonnali molar akadi kichkina bo'lib 500 kilo oladi. O'sha o'shanga moslangan. O'shaning hisobiga 45 kilometrdan 90 kilometrgacha dizmi? To'liq ma'lumot bersangiz. Bu ne çıkıyor? Nerede? 1520. 1520. Sonca. Hürmetli abunatçılar. Namangan. 17 yarım. Anjon, Qo'qon, Farg'ona. Toshkentgacha dastlabki bepul. 17 milyon içinde. 17 yarım milyon. 17 yarım milyon içinde dastlabki bepul. Bir tonnali. Bu ham bir tonnali. Narxi arzon. Ne çıkıyor? Hakikaten. Toshkentgacha. Nasıl sanar?
Nargin bilan Afzalga beramiz hozir. Narxi zo'r buni. Nechta? 1 tonnani. Narxi mana 1420. 1420 dollar. Hali ko'p odam biladi, hali orzojon ko'rib qolsa mana. 16300. Farqi 16300. Toshkent, Namangan, Andijon, Qo'qonga dastlabki bepul. 1.5 ming vat motor kuchi. 1.5 ming vat. Nechchi amper? 58 amper ekan bu ham, bir xil ekan. Ha, bir xil. Bir xil ekan, nariga bir. Kimdan tirim? Bir xil, 58 ampermishu? 58. Ha, bir xil ekan, quvvati 58. Men o'zim bildim, bitta ko'rishda bildim. Oltani ikkitasi yo'q ekan. Ochiqcha, chi farq qiladi. Bu pastavkasi bor bunda, baki o'yladi. Chi go'shtliroq, baribir nariga chi go'shtliroq. Qani? Chi oladi bu yer? 1 tonna oladi. Bitta ajoyib met. Oqollar ochiladi. Narigi bilan bir xil laqlar abzor qilib beramiz buni. Bundan kilometr 45 kilometrdan 90 kilometrgacha yuradi. Hali ustida yukcha qaradi. 1 tonna yuk bilan olsa 45 kilometr, 40 kilometr yurish ehtimoli bor. Masalan, urushnoy menga yo'q tushiladi. Urushnoy qalibasi. Mazda yashaysiz. Bunda egilmaysizlar, bunda bunday qilmaydi, optimallar mashinadan turib bunday tushirar ekansiz. Zaryad nisi, vakavoylar kompleksida bo'ladi. Pul tuzalgichda bo'ladi, uchta skorislari, old zatnilari bo'ladi. Mana bunda bitta abzorimiz sal noto'g'ri chiqishi mumkin, zal yurashib tushmaganimizcha sal bu batarollarni endi olib chelyapmiz, hali xatolik bo'lishi mumkin, o'shandan oldindan uzr so'raymiz. Xato kanchilar bo'lsa, aytmayapmiz. Mana 400 yildan naqa narsa aytmayapmiz. Baqa kelinglar, naqa narsa. Nima, naqa? Voy, life hack. Odam o'tirsa bo'ladi. Bu yoshligimda ko'rgan edim. Odam o'tirishi ham bo'ladi. Mana orqasida bemalol bo'lgan odam o'tirsa bo'ladi. O'z chiqib ko'rsatib bering. Mana. Ey, mana o'tirsa bo'ladi. Mana. Ayog'ini qo'yib yuboring. O'y, mana. Mana pulni ayog'iga qo'yib yuboring. Mana. Faqat odam o'tirsin. 5 kilo mana. 95 mana. 1 tonna aytib endi haliga. Ha, 1 tonna deb o'sha mashinasini aytmasdan ketdi. Ha. Hurmatlab bu narsalar kimga shunaqa murabbiylar zarur bo'lsa, bemalol mana bizga murojaat qilishlari mumkin. Chiroyli narxlarda qilib berdik inshaalloh. Bundan kami yo'q, bo'lsa. Endi mana aytdim, 58 yildan keldi yangi partiya. Ha. O'z nomingizni qoldira olasiz. Mayli. Hurmatli 91 li 159 48 48 to'g'rimi-to'g'ri Telegramda zakaz berishlaringiz mumkin. Agar bo'lmasa o'zim nomerim ham bor. 90 li 143 48. Mana mana unisi. Mana yangi partiya. 5 mingdan sotayotganlarimiz. Mana chi video chiroyli ekan. Necha amperli ekan? 20 amperli bilan bir xil ekan qolib. 20 amperli bilan bir xil qolibdi. 48 ga 12 oma nimalari kuchli. Akkumulyatorlar u. 20 amperli qolib bir xil oldi. Yuva. Yuvali ham bormi? Ular chiqmadi, chiqsa bo'ladi, desakam palqindilar bu kishi. Ular chiqadilar. Mana olti tortali. Ha, nechta pul? Dastavkalar bilan bepul qilib yuboring. Dastavkalar bilan yana 100 ming o'tib beramiz, 500 ming. 5 million 100 ming o'tib dastavkalar ichida. Yo'q. Ha, hurmatli obunachilar, ana skitcha. Endi o'zing aytdingiz skitcha qilasan. Ha, men o'zim, akam, mana o'zim radnoy agent, radnoy akam, ba'zi magazinni boshqa joyda, mana magazin boshqa joyda. Bitta biz ekanlarmiz. Ekanamiz bittamiz, xullas. Hozir. Bitta bo'lganimiz. Bitta akkumulyatorni oling, 5000 to'lgan munosabati bilan. Ha, bitta chiqaringda men 20 amperli chiqaraman, keyin solishtiramiz. Ona mani nazarim. Amperli qolmagan. Sizda qolmagan. Men meniki, mayniki 12. Yo, u 20 amperli emas. Yo, bu sen de yengil roka kan. Yengil roka kan ama yürüyordu. Garantiye bunu. Dimash bu, dimash zor durmaz. Ana, hurmatli obunachilar, 20 amperli bilan bir xil ekan qolib. Bir xil ekan. Buni endi ochib ko'rib, videoga taqqoslab ko'ramiz. Va kommentar fikrlaringizni qoldan. Hurmatli obunachilar, mana skitchani dadasi bo'ldi. Yaxshi buni. Tabaqali nushka hammalari bor. Ama sıfat ancak zor. Ben nazarımda bu skuter ancak yumuşak. Bu ma... şey, skitkerlerdeki uçu, yol kirasıya çıdı. 5 milyon satıyken narsanı, 4 milyon 900 bin dastarken alakamda yolu da yapın. Hürmetli abunatçılar, o zaman vasıda skuter doğrusu yaman kurardım. Hazır o zaman mini bir öpten, onu ettim.
masa skuter turibdi. O'zi Abdul Qilish maqsad ash turibdi masa skuter. Yangini minyapman o'zi. Nima u yumshaq. Bizning yo'llarga, daqir-duqullarga nimaga yumshaqsaning? Egar tay damardator bor. O'zim hali minib turib, keyin obzorda hali yaxshilayman. O'zi minmagan holatda bu yaxshilaydi. Ikki ta marzatlar bor. Balon kattalik hisobiga bizning ko'chada daqir-duqullik hisobiga mindim. O'ta yumshaq bo'ldi. Lekin bu fermer hali minganim yo'q, lekin yumshaq o'xshayapti. Mana bu original. Original mana. Mana orqadan ochiladi. Mana. Yana qaysi skuter skit yaqildingiz? Velosipedlar skitga qora. Mana keling, velosipedlar. Salom, men Qumbay Dubayda yashayman. Velosipedlar shit o'zimizda dastlabkasi bepul, faqat velosipedlarimizni misol turi ko'p, narxini bepul velosipedlar tanlaveradi. Velosipedlar serob mana. 7 yoshdan 70 yosh. Mana netdan qalaylar ham bor. Xo'sayam sovg'uchiman, bokovkali. Bitta yomanga qarating, yommachasi qilib. Mana. Ko'rdinglar, yoqmadi. Shunda tayyor beramiz, uni o'zidan ham tirasang bo'ladi. Xolada berib beramiz. Dastavkasi bepul, hamma joyda. Bunaqasi bo'lmagan hali. Dastavkasi bepul ekan, dastavka. Hurmatli, hamma bepul qilgan dastavkani aytadi. Ana sizlarga dastavka bepul. Mana. Hurmatli obunachilar, zakaz berishdan oldim. Ana shu bizni qolib qolyapmiz mana skir telefonni bunday qilib bitta skrinshot qilasizlar. Hali o'zlaringiz vaqtlaringiz tez deb tan. Shu hozir bitta skrinshot qilib turib Telegramga promo tashab qo'yasizlar. Ishlaring oson bitadi. Dastavka bepul mana. Bunaqalari ham xolasi. Mana bitta skrinshot qilasizlar mana shu holatni. Bitta skrinshot qilib turib ekranni shunday tashab olasizlar hurmatli obunachilar. Mana. Bu 26, 24 ekan bu. 24. Yo'q, 24. Yo'q, 24. Bu 420, nomlarini ham aytib ketmaysiz. Narxini bilasizmi? Bu 420. Bu 420. Agar misol bizga bonusi Apache 24. Bor. Shouldraylar bitta aldi. Tamomida hovlimashrafga ketdilar. Trendda. Shindira. 4 yoshgacha binaveradi. Ma'nusi 3 yosh, 4 yosh, 5 yosh maktabga yarasha binaveradi. Ma'nusi 5 yoshda 2 sinf 3 sinfgacha binaveradi ma'nusi. Yana aslida bittani ish bilan solishtirib oling. Germanlarimiz, xo'p, 900 ming so'mdan 3 milliongacha bor. 900 ming so'mdan 3 milliongacha bor. Detski sedinalarimiz ham bor. Detski oqasi sedinalarimiz ham bor. Baroni topdalar. Kechqurun kechki saylat chiqib yollar uchun ham bor mana. Achkidan qo'shib beramiz. Mana lekin kechki tayga o'zingiz chiqarasizlar. Achki bizdan, kechki tay sizdan dedi yana. Bunaqa katta velosipedlarimiz ham bor. Mana katta velosiped. Faqat bularga dit ulgumayapti, xona. Ha, rasm yo guruhga qo'yganmiz. Bularga dit ulgumayapmiz. Bular to'g'ri tushunasizlar. Bularga boricha bor. Bular ham sonlar chegaralanib qo'ygan mana. Mana. 16 razmeri. 16 razmeri. Buni yoshini aytib o'ting. Narxini kelishdi. Bitta narxini aytaveraring. Bu narximi? Ha. U 850 ming so'm. 850 ming so'm. Dastavkasi ichida. Faqat dastavka kechib qoladigan bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar, hurmatli mijozlar, mashinam ulgimi yo'qolishi mumkin. To'lov oldindan nech pul bo'ladi? 50 ming, 100 ming. 100 ming so'm oldindan to'lov. 100 ming sal ishonch uchun hurmatli obunachilar. Ishonch. O'sha to'lov tushirib, yana shu narsani nima qilinglar? Kelmayapti, bunaqa bo'lyapti, bunaqa bo'ladi demanglar. Xudo xolasi inshaalloh xizmatdamiz. 24 soat ichida yetib boradi. To'lov qilingan. 24 soat ichida emas, balki 2-3 kundan ham bo'lishi mumkin. Mashinalarni ulgimay qolishi mumkin-da. 3-4 kun orada vaqt o'tib qolsa, to'lab bersang, nima qilmaylar? Inshaalloh xudo xolasi yetib boradi. Uzoq hozir beramaydi o'zi to'lov men dastavkam, o'zimni dastavkam. 12 soat ichida yetib boradi to'lov qilingandan keyin. Yo'q, endi bu chegirma qilganingizda raqamimiz ko'payib ketdi. O'shancha aytyapsiz. Oldinroq aytib qo'yganingiz yaxshi. Bunisi 14 razmerligi. 14 razmerligi. Nechta bu? Bunisi aslida, xo'p,
20 min smor doğru. 20 min smor doğru. Bu 800'ü 30 min smor. 10 ton razmeri. 12 razmeri yok yok oldu. Ha, 20 razmeri yok. Bu 2 razmeri 16 bin. 20 razmeri var. 20 razmeri var. Az kol var bir sonu. Ama var. Var. Kirliyken de var. Zahalese. Bo'ldi. Nohol. Nohol tabzorimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kimga qanaqa skuterlar yo velosipedlar zarur bo'lsa, to'liq ma'lumot sizlar uchun. Skitkalarda ham mana dodasi bo'ldi, hurmatli o'g'lanchilar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Agar videoda oxirigacha ko'rgan bo'lsalaring, like va podpiskani boshda esdan chiqarmanglar. Hamma harakatlarimiz sizlar uchun bo'lyapti. Skuter o'z aqlliklar tanlovi. Obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar.